Assalom do'stlar, sizlar bilan birga SR Editor. Bugungi videoda men ukam bilan birga nima aytaman, Minecraftning klon versiyasini o'ynaymiz. Qani go! Biz qishloq topib oldik, endi qishloqqa borishimiz kerak. Qotib qoldik. Bo'ldi, yur. Bo'ldi, mana ketdi. Bu qishloqda yotoq bor ekan, shu yotoqni o'zimizga olib olamizda, dalaga chiqamiz. Endi qiladigan ishimiz somonlarni olish. Biz endi ukam bilan qishloqlarning barliq uyini shipshidon qilib boshlaymiz. Mana bu birinchi uyimiz. Sunduq ichida izmurudlar bilan olmalar bor ekan, olib olamiz. O, kompotni uyi. Uyda nimalar bor ekan? O, zo'r narsalar ekan. Borlig'ini olib olamiz. O, qishloqqa nimalar sotarkansan? Ko'rganingni ol. Yomonlashingni qara. Xo'p, men ketdim. O, yonimizdagi uyni tekshirib ko'raylik. Unchalik yaxshi emas-u, xo'p, nonni olamiz. Qo'limni ursammikan, qo'rqib turibman lekin. Xo'p, ketaveraylik balo boshlamasdan. O, bu uyga kirib qo'yaylik, nimalar bor ekan, ochaylik, qani. O, yaxshiroq narsalar ekan, olib olamiz. Do'stimga berar, do'stim debman, u ukamga berarman. Ukam, men ol, ishton topib oldim. Rahmat. Men daraxt chopishni boshlayman. Yog'ochlab olay va verstak yasay va tosh kovlay va o'zimga bitta bolta yasay va olmamni yeb olay. Ukam, uxla. Uxladim. Va turdik. Ukam, yur dunyolarni kezaylik. Xo'p. Va shaxtaga kirib ko'mir kovladik. Svet yasa, qorong'u bo'ldi. Xo'p, yasayapman. Va biz kattaroq shaxtaga kirmoqchimiz. O'laman, hozir o'laman. Ikkita ukam, yordam. Qoch, qochish kerak, qoch. Ah, o'laman, hozir o'laman. Qochdim. Tez qochishim kerak. Qochishim. Ah, uchalash uryapti. Qochdim. Qoch. Uranib ol, bitta jon qolgan, bitta jon. Uranib ol. Eh.